Selam. Bugün yapzorumuzda K 20 Pro torsta varadı. Mahmut telefon torsta 2020 yılda uzun kanak torsta erken. Şu torsta eti botana ki karakteristik torsta eti botana. Kamplik tasasına başlasın. Kolumda K 20 Pro bu Xitoy için çıkartılan versiyası. Global versiyası Mi 9T Pro deyiladi. Bu da SIM karta çıkartış için yine çihol ve dokumentasyası. Telefon o zeyi kesin. Şnur Type-C. Gen 18 wattli tezkor zaryadga tiqilgan. Telefon o zeyi kela qoyar. Tili degan bo'lsa. Orqa oldi tabi stiklo qo'yilgan Gorilla Glass 5. Chetida kontaktkasi alyuminiydan qilingan. Xarakteristikasi. Snapdragon 855 ga Android 640 qo'yilgan. Ekranda razmer 639 düğümlü AMOLED display koyuluyen. Bataryası 4000 mAh. Mi 9T Pro'nun to'rt rangi bor. Oq, ko'k, qizil, keyin carbon black. Menga ko'proq shu ko'k rangdan qizil rangi yoqdi. Chunki bu boshqa telefonlarga o'xshamagan rang chiqadigan noodatiy bo'lib, bo'le bagatiroq ko'rinadi. Endi orqa kameralariga kelsak. Glavniy kamerasi 48 megapiksellik kamera, keyingisi 12 megapiksellik super sherik, 3-chi kamerasi 8 megapiksellik dvoukratni optik zoom. Mana bu telefonni juda ishlatib ko'rganman. Apshatkasidan boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, apshatkasi tez ishlaydi. Flagman uchun tez ishlamasligi uyat. Ekrani polni ekran. Kino ko'rish uchun, o'yinlar uchun bu zo'r. Chunki Snapdragon 855 bo'lgandan keyin ham o'yinlar uchun vaqti zo'r bu ekran mana. O'ynashga to'g'ri keladi. Kamerasiga kelsak, frontalning kamerasi 20 megapiksellik mexanizmli kamera qo'yilgan. Bu kamera minus tarafi o'zini kirib chiqish limiti bor. Shunga ko'p ishlatilsa buzilib qolishi mumkin. Shuning uchun ham men buni Face ID'sini ko'p ishlatmayman. Plus tarafi buni o'zini himoya funksiyasi bor. Tushib ketayotgan payt avtomatikki kirib ketadi. Videoda ko'rishlar mumkin, sekinlashtirib olingan. Materiali bilan kamerasining qanchalik baquvvatligini shu videoda ko'rishingiz mumkin. Kamerasining ham cheti alyuminiydan ishlangan, linzasi qirilib ketmasligi uchun Gorilla Glass qo'yilgan. Sıkılma kamera. Chetiyam alyuminiydan ishlanganini isboti mana. Mi 9T Pro'ni crash testini to'liq videosini Jerry Rick kanalida ko'rishingiz mumkin. Ekranda barmoq skaneri qirilib ketsa ham ko'rib turganingizdek oldindagi ishlayapti. Ko'ringlarchi, kamerasi qanchalik baquvvat ekan. Selfi kamerasi yaxshi, udarlarga chidamli, baquvvat qo'yilgan ekan. Bu videoni ko'rgandan keyin kameram baquvvat deb bu ishlarni qaytarib o'tirmanglar.
hozir dizaynini solishtirib ko'ramiz 2009-yil flagmanlar bilan. Mana bu Samsunglar. 2 S10 Plus 5. Bu gold rangi, bu Majestic Black deyiladi. Bularni korpusini solishtirsak, bu ikkitasi Gorilla Glass 6 qo'yilgan, bunda Gorilla Glass 5 qo'yilgan. Farqini bilib turibsizlar. Kamerasi bunda 4 ta, bunda 3 ta. Bular baribir oldinroq o'tib ketgan. Ekraniga kelsak, ekrani buni polni ekran bo'lsa ham, bularni ikkitasini ekrani bunikidan ancha katta. Keyin bunda kamera kirib chiqadi ekanmasdi, lekin bularda 2 ta kamera oldiga qo'yilgan. Ha. Bularni ham apichatkasi ekranda. Bunga qaraganda bularni apichatkasi tezroq ishlaydi. Keyin yana bitta farqi, glavniy farqi bularni. Bular suvga chidamli IP68 bor. Bunda esa yo'q. Endi semizligiga kelsak. Ha. Ko'rib turganingizdek, Mi 9 Pro bu bunga qaraganda ancha semizroq. Batareykasigami deydigan bo'lsangiz, yo'q, lekin buni batareykasi bunikidan kattaroq. 4500 mingda qolgan, bunda 4000. Lekin unga qaramasdan bu ingichka ishlangan. Samsung barini kachisini qilishi biladi. Lekin bu zo'rligiga qaraganda baribir narxi ham o'shanga yarasha. Buni yangisi kalkulyatorga yangi ochilmagani $700gacha turadi. A buni yangisi $400-$450 atrofida turadi. Hop. Keyingi obzorimizda S10 5G'ni ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiringlar. Qancha ko'p odam kommentariy yozib qoldirsa, o'shanga qarab biz qo'yamiz. Mana shu hamma o'tgan videolarimiz ham S10 5G'ga olinadi, chunki ular rostdan ham kachitasi katta, yaxshi video oladi. Endi telefonga kelsak yana. Buni obalochkasi MIUI 12 da ishlaydi, yaqinda keldi bu obnovleniya, keyin Android 10 da ishlaydi. Endi telefonni o'zini ishlashini ko'rsak, obalochkasini. Ko'rib turibsizlar, ishlashi yaxshi. Yetarlicha plavni ishlayapti. Narsalarni ham yaxshi ochyapti. Kolonkasi egasi, buni ovoz chiqarishi mono. Mana shuni qo'yib ko'ramiz. Ovoz balandligi yaxshi, keyin unaqa shumlari ham yo'q. Hop, endi menga yoqqan tarafidan buni bu o'zim narxi uchun zo'r telefon sotaman. Chunki menga bu telefon $350 tushgan. Men uni zakaz qildirganmiz AliExpressdan. Yana yoqqan tarafdan bunga buni ekran yoqdi. Chunki men uni spesialni bu uchun chexol sotib olganman. Kino ko'rish uchun, udobni bo'lish uchun bunda atros qo'yib. Ha, yana yoqqan tarafi buni, men selfie kamerasi bo'ldi. Kirib chiqadi ekan bo'lgani uchun. Men bu ishni nima xalaqit berib, tiqilib o'tirmaydi-da, tepadan chiqadi. Men keyin bu selfie kamerani men baribir bir oyda bir marta ishlataman. O'shanga ham menga ko'pga yetadi bu. Yana nimasini aytsam bo'ladi? Avtonomnosti. Bu telefonni 4000 mAh batareyasi bor. Keyin bir kunga bemalol yetadi. Bir kun ishlashga bemalol yetadi. Endi minus tarafiga kelsak, minuslardan menga yoqmagan tarafi buni suvga chidamli emasligi. IP68 yo'q bu telefon. Ya'ni yoqmagan tarafi menga buni kamerasi optikki stabilizatori uncha yaxshi emas. Bunaqa kameraga 60 FPS 4K'da S9 Plus ham oberadi. Mana fikrlarim shu edi. Endi men bu telefonni olishga maslahat beraman, chunki bu yaxshi telefon narxi uchun. Hop. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozib, o'zingizning fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Keyingi videomizda qaysi telefonning obzorini ko'rishni xohlaysiz? Redmi Note 9S mi?
yoki Samsung S10 Plus 5G mi?